bu yul, jurnalist yil jurnalist qalamini qo'limga olganimga yetti yil bo'ldi bir ikkita savollarim bor edi faoliyatim davomida turli tahririyatlar va internet nashrlari bilan hamkorlik qilib maqolalar va mualliflik reportajlarini tayyorladim qayerga bormay qayerda ishlamay bir omil goh u yerdan goh bu yerdan albatta paydo bo'lib meni taqib qilayotgandek tuyulardi korrupsiya korrupsiya bilan ilk marotaba talabalik yillarim davomida duch kelgandim uyqusiz tunlar va tinimsiz mehnatni bir ikki so'm evaziga almashtirish mumkinligi men va men kabi bir qancha tengdoshlarimni o'ziga jalb qilgan edi lekin shukurki buning asl mohiyatini erta tushunib yetdim bu men uchun og'riqli nuqta haligacha ko'z oldimda dekanimiz pora bilan qo'lga tushib qamalgani arzimagan bir necha soniya ichida umuman arzimagan pulni deb butun umrini barbod qildi hayoti tiklanmadi poraxo'r degan tamg'adan qutulolmadi vaholanki u yomon odam emasdi ana o'shanda o'zimga o'zim so'z berdim yo'q menga bunday hayot va bunday tanlovning keragi yo'q shu sabab ham bugun ertalab muharririmiz korrupsiya mavzusidagi yangi maqola topshirig'ini menga ishonib topshirganida katta qiziqish bilan bu mavzuni chuqurroq o'rganishga kirishdim ko'p o'ylanaman o'zimga savollar beraman davlat jamiyat mamlakat rivojiga bolta urayotgan korrupsiya nahot hayotimizdagi ne'matlar ota onamiz diydori bolalarimiz mehri va shu kabilarning qiymati shu darajada arzon bo'lsa nahot vijdon tinchlik va xotirjamlik hissini almashtirishimizga munosib narx mavjud bo'lsa ularning qanday mantiq bilan yashashlarini tushunib yetolmay shu kabi savollarim bilan bevosita korrupsion jinoyat sodir etib ozodlikdan mahrum etilgan davlat xizmatchisiga murojaat etishga qaror qildim maqolani tayyorlashim jarayonida turli materiallar turfa manbalar bilan ishladim har xil holatlar har xil vaziyatlar lekin ularning ichida hammasidan da ajablantirgani aynan mana shu ish edi to'g'risini aytsam nafrat aralash hayratdan yoqa ushladim <laughs> men bu voqeaning qahramoni bilan ko'rishib uning ko'zlariga qaragim keldi uni eshitgim keldi kim u nafsning quli yo men tushunmaydigan allaqanday vaziyatning qurbonimi nafsning jilovini belgilaydigan o'sha qizil chiziq qayerda poraxo'rga o'sha insoniylikning boshi va oxirini ifodalaydigan chegaralar qani vijdonni bir muddatga o'shirib turadigan o'sha sirli tugma qayerda xullas savollar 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 sizga rahmat suhbatga yodamaganingiz uchun ishiz yuzasidan materiallar bilan tanishib chiqdim shular haqida o'zigiz batafsil gapirib bersangiz korrupsion jinoyat sodir etib qolmadim men respublikamizdagi viloyatlardan birida sog'liqni saqlash tizimida ishlab yurardim davlat tizimida ishlash men uchun avvaldan qiziq bo'lgan bolalar onkologiyasi juda og'riqli masala men ishlagan viloyatda ham saraton kasalligiga chalingan bolalar kam emasdi davlatimiz tomonidan bu kasallik bilan chalingan bolalarga va ularning ota onalariga har tomonlama yordam berib kelinyapti ular ichida moddiy jihatdan ehtiyojman. kam ta'minlangan oilalar juda ko'p davlat hisobidan ularni qo'llab quvvatlash uchun turli chora tadbirlar ko'riladi xullas menga o'sha ahvoli nochor bolalarni ro'yxatini tuzish vazifasi yuklatildi ro'yxatga kirgan bemorlarga davlat tomonidan alohida yordam beriladi turli muolajalar operatsiyalar va hokazo men bu ro'yxatni shakllantirishni boshladim tumanlardan chekka qishloqlardan kasalmand bolalar haqida ma'lumotlar kelardi bu ma'lumotlarni to'plab ro'yxatga kiritishim jarayonida bir kuni oldimga yordam so'rab bir odam keldi yaxshi kiyingan nutqi ravon yosh bolasi saraton kasalligiga chalingani haqida aytib berdi men bu ro'yxat faqat kam ta'minlangan bemorlar uchunligini aytib undan shu ma'lumotnomani so'radim lekin u ochig'ini aytdi u kam ta'minlangan emasdi qo'lida yig'ib qo'ygan puli ham bor lekin bolaga talab qilingan muolajalar hali ko'pligini va oldinda ko'p xarajatlar borligini hisobga olib shu imtiyozli ro'yxatga ilinib olishni xohlayotganini aytdi buni evaziga minnatdorchilik sifatida pul taklif qildi men o'ylanib qoldim qo'limdagi ro'yxatga kichik o'zgartirish kiritishim hisobiga bir necha soniyada salkam to'rt oylik maoshimga teng keladigan moddiy manfaat olish imkoni meni qiziqtirib qo'ydi va natijada uni taklifiga rozi bo'ldim qanday rozi bo'ldim men shunchaki yo'q demadim shu tariqa birinchi marta moddiy imkoniyat cheklangan o'lim yoqasida turgan bir bolani o'rniga ro'yxatga og'ir kasal bo'lsada لیکن دوباره که کنیت بار عایل دامپول آلیم، آره، اشکال خالق بیادم. اون نیکین یه نفر ماته کین یه نه و یه نه و به عادتی خال و عادتی درامات من باید عایلانم mahkum bilan suhbatdan keyin ertalabkidan ham ko'proq savollar paydo bo'ldi bu savollarimga to'g'ri javob olishim uchun korrupsiya bilan bevosita kurashayotgan soha vakillari bilan gaplashishim va vaziyatga ularning ko'zlari bilan berilayotgan bahoni o'rganishim zarur deb topdim davlat xodimi sifatida siz o'zingiz korrupsiyaga qanday baho berasiz umuman bilasizmi e, hozirgi davlatlar o'rtasida keskin raqobat yuzaga kelgan bir sharoitda muayyan davlatni muvaffaqiyatini taraqqiyotini undagi islohotlarni ketishi birinchi navbatda ana shu davlatdagi davlat xizmatchilariga bog'liq va mana shu davlat xizmatchilari o'z vazifasiga halollik bilan vijdon bilan mas'uliyat bilan yondashishi ularni oldiga qo'yilgan vazifalarni muvaffaqiyatli bajarishi kafolat bo'lib hisoblanadi aynan agarda ula birin ular birinchi navbatda halollik bo'lmasa ekan ish jarayonida ularda mas'uliyat bo'lmaydi mas'uliyat bo'lmagandan keyin ularda hech qanday ishda natija bo'lmaydi natija davlatdagi islohotda tanazzul yuz tutadi ya'ni taraqqiyot kushandasi deb biz bekorga aytmaymiz umuman olganda butun dunyodagi ana shu mashhur oliy ta'lim dargohlarida ham shunday jumlan uchratishingiz mumkin ya'ni yozib qo'yiladiki agarda mamlakatda korrupsiya bo'lsa bu korrupsiya ana shu mamlakatni tanazzulga to'liq olib kelishiga sabab bo'ladi ya'ni mana shu korrupsiyani orqasida korrupsiya qilayotgan e, huquq organlari xodimlarida adolatsiz odamlar e, hibsga olinadi va korrupsiya orqasidan yetishib chiqqan doktorlarni qo'lida odamlar jon beradi va korrupsiya natijasida ana shu yetishib chiqqan lavozimni egallagan arxitektorlar tomonidan qurilgan binolarda minglab odamlar halok bo'ladi ya'ni har qanday jamiyatni rivoji taraqqiyoti birinchi navbatda undagi korrupsiyani qanchalik darajada bartaraf etilganiga bog'liq bo'ladi agentlik tomonidan olib borilayotgan o'rganishlar natijasida ayta olasizmi hmm. bugungi kunda qaysi sohalarda korrupsiya nisbatan ko'proq uchraydi hmm. erkin aka bugungi kunda asosan sog'liqni saqlash ta'lim sohalarida soliq bojxona idoralarida huquqni muhofaza qiluvchi idoralarda sud tizimida ijtimoiy soha obyektlarida ishga joylashish sohasida nisbatan korrupsiya ko'p uchraydi ya'ni bir so'z bilan aytish mumkinki fuqarolar eng ko'p duch keladigan va fuqarolar eng ko'p murojaat qiladigan sohalarda bugun korrupsiya keng tarqalgan korrupsion holatlarning sababi nimada deb o'ylaysiz korrupsiya uchun jazo muqarrar buni hamma biladi xo'sh o'sha korrupsiyaga yo'l qo'yayotgan odamlar qo'lga tushish fikridan shunchalik yiroqmi yoki ularni jazolash usuli odamlarni qo'rqitmayaptimi davlat xizmatchilarida korrupsiyani yuzaga kelishiga bitta omil sabab bo'ladi deb ayta olmayman ya'ni bu yerda kompleks omillar bir necha omillar ya'ni bu yerda iqtisodiy tashkiliy huquqiy va eng asosiysi ma'naviy moddiy boylik orttirish tez boyib ketishga bo'lgan intilish yuqoriligi bundan uh, tashqari ularni faoliyatini ustidan jamoatchilik nazorati hamda fuqarolarning uh, nazoratini pustligi mansabdor shaxslarning faoliyatini ochiq emasligi u uh, yoki bu sohada mansabdor shaxslarga haddan ziyod ko'p vakolat berilganligi aynan shu noqonuniy harakatlar sodir etilishida umumiy xislat sifatida bog'lab turadi jamiyatda korrupsiyaga qarshi toqatsiz munosabat shakllanmas ekan nafaqat davlat xizmatchilari balki butun bir boshqa iqtisodiy soha ham ya'ni korrupsiya keng tushuncha bo'lishi mumkin bilamizki butun dunyo tajribasida korrupsiya kamaytirish mumkin mutlaqo biz korrupsiyani yengdik yo'q qildik degan davlat yo'q ya'ni mutlaqo unga doimiy kurashiladi bugungi kunda o'zbekiston respublikasida korrupsiyaga qarshi kurashishda murosasiz ya'ni kurash olib borilish boshlandi deb aytsak bo'ladi ya'ni bunda o'zbekiston respublikasining korrupsiyaga qarshi kurashish to'g'risidagi qonuni tasdiqlanishi o'zbekiston respublikasining korrupsiyaga qarshi kurashish agentligi ikki ming yigirmanchi yilda tashkil etilishi bundan tashqari ya'ni davlat idoralari va tashkilotlarini ochiqligini ta'minlash bo'yicha prezidentimizni tegishli farmoni tasdiqlanib <laughs> aynan shu uh, davlat idoralarini faoliyatini ochiqligi bo'yicha keng ko'lamli ishlar olib borilyapti so'nggi besh yilda o'zbekiston respublikasida korrupsiyaga qarshi kurashish davlat siyosati darajasiga olib chiqildi desam adashmayman ya'ni nima sababdan davlat siyosati mana aytdingiz qanday sabablar 3 xil asosni keltirdim ya'ni bu tashkiliy huquqiy ma'naviy va barcha mana shu asoslarni qamrab oladigan kompleks tizim yaratildi davlat xizmatini tartibga soluvchi davlat xizmatini muvofiqlashtiruvchi muayyan bitta organ yo'q edi prezident huzurida kadrlar siyosati davlat xizmati bilan shug'ullanadigan davlat xizmatini rivojlantirish e, agentligi tashkil qilindi va mana shu tashkiliy islohotlar davom ettirilib ikki ming yigirmanchi yilda maxsus vakolatli organ ya'ni korrupsiyaga qarshi kurashish agentligi tashkil etildi keyingi ana shu kompleks tizim doirasida huquqiy asoslar takomillashtirildi ha oldin yo'q edimi ya'ni javobgarlik javobgarlik oldin ham bor edi lekin bu yerda huquq asosidagi deganda faqat jazolash mexanizmlarini tushunmaymiz bunda birinchi navbatda ana shu huquqiy normalardagi bo'shliqlar aniqlandi demak kasallikni davolagandan ko'ra <laughs> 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 oldini olgan yaxshi <laughs> oldini olgan ha davlatimiz rahbari tomonidan e, alohida e'tirof etilgan masala shuki e, nafaqat uni jazolash ya'ni jazolash bilan yengish qiyin butun dunyo tajribasi ko'rsatib turibdi ya'ni o'lim jazosi joriy qilingan davlatlarda ham korrupsiya haligacha uchrayapti ya'ni bu jazo yechim emas preventiv choralarga alohida e'tibor qaratilyaptiyai davlat rahbari habbila uni oldini olishga qaratilgan choralar ya'ni o'zaro bu illat ekanligini tushunib yetish ya'ni bitta kichkinagina korrupsiya ana shu odamni o'ziga bumerang bo'lib qaytadi ya'ni muayyan bir qilgan ishi ertaga ana shu o'zini farzandlarini kelajagi o'zini oilasini o'zi umuman xalqini kelajagi tasdiqlani va mana shu narsani har bitta fuqaromiz ichidan o'tqazmas ekan davlat xizmatchilarimiz o'tqazmas ekan ya'ni bu korrupsiyaga qarshi kurash to'liq amalga oshdi deb ayta olmaymiz korrupsiya bu ıı, global muammo unga bitta davlat yoki biron bir davlatni aniq shu sohada kurashuvchi idorasi organini faoliyati bilan korrupsiyani yengib bo'lmaydi unga bir yoqadan bosh chiqarib e, nafaqat mansabdor shaxslar fuqarolar e, fuqarolik jamiyati e, hamma kurashish kerak deb o'ylayman ekspertlarimizning javoblari meni qiynayotgan bir qancha savollarga aniqlik kiritishimga katta yordam berdi lekin baribir vaziyatning asl mohiyatiga yeta olmayotgandekman to'liq tasavvur paydo bo'lishi uchun korrupsiyaga nimadir yetishmayapti o'rganib qolganimdan bu yerga kelgachgina angladim bilmadim o'sha paytda qanaqadir boshqacha mantiqda fikrlarkanman shu ishda işte o'tiribmanmi shu kreslo menikimi demak vaziyatdan unumli foydalanishim kerak imkonim borida ko'proq pul qilishim kerak deb o'ylar ekanmanda endi bu fikrlar ham o'z uz o'zidan kelmaganda tan olishim kerak shu ishga kelishimga ham kresloga o'tirishimga ham bir ikkita odamlarga bir ikki so'm berganman endi shunaqa qilmasam men bir joyda qolib ketaman ko'tarilmayman deb o'ylab yurardimda o'sha bolalar tushlarimga kiradi ishonasizmi bilaman menga ishonmasligingiz mumkin lekin ichimdan o'tayotganini o'zim bilaman ayniqsa bu yoqqa tushganimdan keyin ro'yxatga kirolmagan bemor bolalardan bittasi vafot etib qolganini eshitim aka iro'yxatdan men o'chirganman tushunyapsizi men o'chirganman bir jurnalist tanishimga qo'ng'iroq qilib yozayotgan maqolam to'g'risida gapirib bedi u ham qiziqdi. xullas bir piyola choy ustida suhbatlashishga korrupsiya bo'yicha eng mashhur bir sitata makiavelliga tegishli korrupsiya bu yo'talga o'xshaydi degan ya'ni yo'talni boshida aniqlash qiyin davolash oson lekin vaqt o'tgan sari uni aniqlash oson davolash qiyin bo'lib ketadi bizni hozirgi holatimizga qiyoslab turib aytadigan bo'lsak avvalo birinchi o'rinda korrupsiyani tan olish korrupsiya borligini ayta olish masalan e, men kasalmasman emasman o'zbeklarga xos narsayu masalan e, yiqilib qolgungacha yuraveradi kattalar masalan ungacha odam o'zini to'xta balki men kasaldirman tekshirib boshqa qilib qilinadi birinchi boshlanishi tan ol olish bizda bu narsa bo'ldi korrupsiya borligi bu judayam yomon holatga kelganligini davlat rahbarini o'zi so ham aytdi qotib ketgan um. korrupsiya bor buni yo'qotish uh, darrovda bo'lmaydi deb aytib o'tdi demak harakat um. o'sha joydan boshlandi korrupsiyani yo'qotishni eng yaxshi yo'li korrupsiyani dushmani bu shaffoflik shaffof joyda korrupsiya harakat olmaydi bir kishanlanib kishanlab qo'yiladida u yoq bu yoqqa qimillaolmaydi endi shaffoflikni qanaqa qilib ta'minlash mumkin platformalari misol keltirsam birinchi o'rinda auksionlar auksionlar e, yer oldi sotdisi bo'yicha juda katta korrupsion muhitni muhitga e, zarba berdi deb aytish mumkin misol uchun ma'lum bir joyda, bir zo'r joyda tadbirkorga qonunda arzimagan bir qanaqadir to'lovlar qilib qo'ygan bo'lishi mumkin lekin amalda stol tagidan konvertda katta summalar aylanavergan chemodanlarda pullar aylanavergan endi auksion bo'lgandan keyin o'z öz o'zidan bu shaffof holatda siz yer olmoqchi bo'lsangiz auksionga qo'yasiz hamma buni ko'radi boshqa aytaylik sizdan yaxshiroq biznesmen ham bo'lishi mumkin u ham yer olishga talabgor sifatida kiradi hammani ko'zini oldida bir boshlanadi bir qanaqadir musobaqa deylika o'sha olish bo'yicha e, va yana bittasi yer xarid misol uchun davlat xaridlari aytaylik mana shu chashkani siz bozordan o'n mingga olmoqchisizda platformada ko'ryapsiz qaysidir tuman hokimiyati bu chashkani o'ttiz mingdan do'kondan sotib olyapti siz o'z o'zidani bu o'n ming so'mlikku bu nimaga bu o'ttiz mingga olyapti degan savol paydo bo'ladimi o'z o'zidan hammada savol bo'lib tanqid bo'ladi keyin tepadagi ma'lum bir instansiyalar ma'lum bir organlar keyin buni ko'rib chiqib turib to'xta haqiqatdan shaffof holatga keladida har bitta holat ko'rinadi misol uchun surxondaryoni bir chekkasidagi tumandagi hokimiyat sotib olayotgan chashkasini siz ko'rib turasiz toshkentda turib yoki umuman qoraqalpog'istonda turib o'zizni fikringizni bildirasiz shaffoflik xalqni o'rni juda katta fuqarolarnishu misol uchun qarang bir rivoyat bor unda podshoh juda ham oqil bo'ladi adolatli bo'ladi lekin hech rivojlanmaydi davlat nimaga rivojlanmayapti men hamma narsani to'g'ri qilayotgan bo'lsak deb turib haligi o'zini bir yaxshi vaziri bo'lsa vazirni chaqirib nimaga biz rivojlanmayapmiz desa vazir aytadi keling shu narsani men sizga ko'rsatib berish uchun bir katta haus kavlatingda fuqarolarga ayting mana shu joyga hamma kelib bir kosadan sut quysin sut ustini yopib qo'yamiz hamma ochib sut quyadi bir hovuz sut qilishimiz kerak deb farmon chiqarasiz podshoh hayron bo'ladida bo'pti qilamiz hovuz kavlatinglar farmon hamma kelib shu yerga bir kosadan sut quysin deydi odam podshoh menga farmon berdi demak shu narsa qilishimiz kerak ekan yani. endi men ko'pham ahlim yetmayapti lekin shunaqa qilish kerak deyapti deb bir kosa sutni olib chiqib ketyapsa xotini aytadida to'xtang nima qilasiz sut quyib undan ko'ra uni ishlataylik o'zimizga suv quyib qo'yoring nimada hovuzda hamma sut quyadi siz bir kosa suvingiz bilan uni rangini o'zgartirmaysiz bilmaydi ham birov suvse to'g'ri aytasan haqiqatdan menga nima keragi bor baribir rivojlanaveradi men qilmasam ham bir, bir hovuz sut bo'laveradi deb turib suv oladi kosaga boradida hovuzni nimasini ko'tarib suvni quyadi ketadi hamma endi o'zini nimasini qilib bo'lgandan keyin farmon endi hovuzni ochamiz sutinglarni tarqatamiz endi deb turib hovuzni ustini ochsa mana shu suvda tip tiniq suv paydo bo'lgan deyarli hech kim sut quymagan tushunyapsizmi bizni natijamiz bir hovuz sutn olmoqchimizda fuqarolar hech narsa qilmasa shunchaki suvni nolamiz solasiz belgilangan natijaga baribir erishaolmaymiz uydagilarimni sog'inaman farzand sog'inchi ota ona sog'inchi aka lekin men ham yoshligimda shunaqa odamlarga jabr qilaman ularga azob beraman korrupsioner bo'lib hozir mana shu yerda sizni oldingizda o'tiraman deb niyat qilmaganman meni ham qancha orzu niyatlarim bo'lgan men ham insoniyatga ezgulikka xizmat qilishni yaqinlarim baxtini ko'rishni ota onam meni rohatimni ko'rishlarini niyat qilganman to'g'risi bilmadim menimcha qayerdandir qattiq adashdim qaytib chiqsam bolamni odamlarni ko'ziga qanday qarash haqida to'g'risi tasavvur ham qilolmayapman o'ylasam ko'z oldim qorong'ulashib ketyapti shunaqa bo'lgandan keyin chiroyli gaplarni kimga keragi bor to'g'rimi shu uch devor bilan panjara hammasini shundoq ham aytib tib assalomu alaykum lapay eshitaman vaalaykum assalom maqolaingiz bitib qoldimi qachon tashayapsiz ha faqat vijdonim bilan umrimda birinchi marta yakkama yakka qoldim aslida bu bolalar emas men kasalman 啊，大爷。